Salam bro. Aloqada Javlanasi Tulayev hamda Makbro do'koni. La, to'g'ri tushunmoqsizlar. Men qaytdim. Qaytganda ham yaxshi kontent bilan qaytdim. Misol uchun foydali kontent. Menga va Makbroga beriladigan eng ko'p savollardan bittasi. Okey, qanaqa MacBook tavsiya qilasiz? Yoki bo'lmasa MacBook Air bilan MacBook Pro'ni nima farqi bor? MacBook Air'dagi M1 bilan MacBook Pro'dagi M1 bir xilmi? Nimaga Air'da cooler yo'q? Intel yaxshimi, M chiplari yaxshimi? Va umuman 2024-yilga qanaqa MacBook tavsiya qilasiz degan savollarning hammasiga bittada javob beramiz. Uning uchun bizda 3ta MacBook Pro bor. Ya'ni M1, M2 va M3 chiplar bilan jihozlangan. Ammo bugun biz ularni ochib, bir-biridan dizayn nuqtai nazarida farqi yoki bo'lmasa qanaqadir bir qo'shilgan yangi funksiyalari haqida gapirib o'tirmaymiz. Bizning bugungi asosiy maqsadimiz M chiplari va har bittasini oilasi bir-biridan nimasi bilan farq qilish haqida gaplashamiz. Ya'ni, mana shu videoni tomosha qilganingizdan keyin sizga qanaqa MacBook kerakligini aniq bilib olasiz. Xo'sh, 3ta qahramonimiz bilan tanishib olamiz. M1 chipi bilan jihozlangan MacBook Pro. 2-chi qahramonimiz. M2 chipi bilan jihozlangan MacBook Pro. 3-chi qahramonimiz. Eng so'nggi M3 chipi bilan jihozlangan MacBook Pro. Endi e'tibor beramiz. M1 va M2 13 dyum, M3 bo'lsa 14 dyum. Rangini ham atidan 3 xilini tanladik. Eng birinchi rang esingizdami oldin faqat silver bo'lardi bu M1da. İkinci rang Space Gray bu M2'de ve üçüncüsü Space Black satyasını M3'de. Bu narsa nimaga gapiryapman? Hozir rolikimiz davomida kompyuter haqida gapirganimizda qaysi kompyuter haqida gap ketayotganini rangidan qarab bilib olishingiz mumkinligi uchun. Tashqi ko'rinishdan M1 va M2 bir-biridan umuman farq qilmaydi. Umuman, hattoki razyomlar soni joylashuvi bir xil. Ammo ikkalasida endi umuman hech qatta uchramaydigan Touch bar bor. O'sha anu F knopkalarini o'rniga sensor qo'yishgan-ku, kimgadir ma'qul kelyapti, kimgadir ma'qul kelmayapti. Menga misol uchun yoqdi, lekin hozirgi MacBook'imda u narsa yo'q, ammo menga hech qanaqa qiyinchilik tug'dirayotgani yo'q. Misol uchun sog'inmadim. 2020-yil Apple o'zini Apple Silicon chiplarini taqdim etdi. Eng birinchi model bu M1 chipi bo'ldi, ya'ni mana shu kompyuter jihozlangan chip. Undan keyin M2 chiqdi, keyin 2023-yil oxirida M3 chiqdi. Vrodi M1, M2, M3 Intel chiplariga nisbatan juda ham oson bo'ldi endi tushunish degan shuncha paydo bo'ldi, to'g'rimi? Lekin natijada bunaqa bo'lmadi. Natijada baribirga ham odamlar adashib ketyapti. Oke, shunda M2 prosta M1 dan yaxshimi yoki qanaqa? Chunki o'tda M1 Pro ham bor-ku, to'g'rimi? Bu yerda M1 Max ham bor, to'g'rimi? To'g'ri. Shuning uchun men sizlarga hozir hammasini naglyadno tushuntirib beraman. Uning uchun bizga mana bu grafikimiz kerak bo'ladi. Keling, M chiplari oilasidagi eng birinchisi M1 chipidan boshlaymiz va u bizning boshlang'ich nuqtamiz deb tasavvur qilamiz. Nisbiylikni aniqlash uchun esa unga 100% ko'rsatkichni beramiz. 1 yil o'tib keyingi chiplarimiz taqdim etildi. M1 Pro, M1 Max va M1 Ultra chiplari. M1 chipiga nisbatan kuchini solishtira olishingiz uchun ularga ham foiz ko'rsatkichini beramiz. Shunda M1 ga nisbatan M1 Pro 150%, M1 Max esa 300% va M1 Ultra 500% ga samarali ishlaydi degani. Ketidan M2 oilasiga to'xtalamiz. M2 ning o'zi M1 ga nisbatan 130%, M2 Pro esa 250%, M2 Max 500% va M2 Ultra 900% ga samarali natija ko'rsatishi mumkin. M3 oilasi. M3 ning o'zi 170%, M3 Pro 350% va M3 Max 750%. Taxminlarga qaraganda bahorda Mac Studio'da M3 Ultra chiqarmush, lekin bu hozirchalik mush. Hop, okey, hali ham adashib ketyapmiz. Qaysi biridan kuchli degan savol hali ham sizda turibdi. Qarang, xo'sh, eng pastki pog'onada bilib olganingizdek M1 turadi. Undan keyin esa M2, undan keyin M1 Pro, keyin M3 ni o'zi, keyin M2 Pro, keyin M1 Max, M3 Pro, M2 Max, M1 Ultra, M3 Max va M2 Ultra. Ana endi tushundingiz, M1 oilasiga tegishli bo'lgan etilik mana shundan bitta yuqori bo'lgan M1 Pro oddiygina bo'lgan M2 dan yaxshiroq. Yoki bo'lmasa xuddi shunaqa. M2 Pro oddiygina M3 dan yaxshiroq. Yoki bo'lmasa M1 Ultra M2 Max ga teng kela oladi. Eng asosiysi mana shu foizlarda adashmasangiz bo'ldi.
En kami 100 degani. Undan yo'g'iga ko'tarib yuboramiz. Bunga nisbatan. Ana endi bevosita SSD ga to'xtalamiz, chunki bu ham juda ham muhim moment. SSD masalasiga keladigan bo'lsak, faqatgina 256 GB li versiyamizda bitta NAND SSD mavjud bo'lib, uning o'qish va yozish tezligi sekundiga 1.5 MB. 512 GB li versiyamizda esa ikkita NAND SSD bo'lib, uning o'qish va yozish tezligi sekundiga 3000 MB. B, 2, 4 va 8 terabaytli versiyalarimizda esa 4 NAND SSD mavjud bo'lib, ular sekundiga 6000 MB tezlikda ishlaydi. Lekin nimagadir M1da 256 talisi bo'lsa ham 2 NAND SSD. Ya'ni SSD borasida M1 qanaqadir vigrishdi. Arzonroq narxga yaxshi natija olasiz. Operativ xotiralar bu ham juda ham muhim, chunki M chiplarida aynan operativka va videoni operativkasiga bitta operativ xotira javob beradi. Agar gapni indalosini aytadigan bo'lsak, MacBook ovotganda prosta operativkasini kattasini olamiz i o'shanda yutqizmaymiz. Bu gap boru, Apple 8 GB antigi 16 GB teng degan. Bu gap bo'lardi oldin, lekin hozir M chiplari bilan bu narsa ozgina ishlamayapti, chunki 8 GB haligi zatochenniy operativka bo'lgan taqdir bilan ham u video uchun ham javob beryapti-da, shunda uni yarim kuchini video olib qo'yapti va shunda u 16 GB emas, o'sha o'zini 8 GB xizmat qilyapti. Xullas, gapni indalosi MacBook o'tganda operativkani yuqoriroqini olamiz. Eng bazaviy, eng pastini olmaymiz. Xo'p, bilib olmasa, savolingiz hali ham tugamayapti. Qaysi birini maslahat berasiz unda, to'g'rimi? Shunaqa savol turibdi sizda, do'stlar. Mana mana shunaqa joylarda men qaytadan siz nima maqsadda MacBook'ni ishlatmoqchisiz deb qayta savol beraman. Chunki bu qanaqa ssenariyda qo'llashingizga to'g'ridan-to'g'ri bog'liq. Agar siz shunchaki olib, qanaqadir reelslar montaj qilmoqchiman, menga Air manimcha kuchi yetmaydi. No, unaqacha kuchli bo'lmagan montajchilarni qilmoqchiman desangiz, sizga M1 yetadi. Chunki buni boy aytganimdek, eng bazaviy versiyasida ham 2 ta NAND SSD bor va u samaradorlikka to'g'ridan-to'g'ri javob beradi. Ijobiy demoqchiman. Va bundan tashqari buni narxi arzon va borgan sari tushib boryapti. Ammo kuchi yetarli darajada. Kстати, ovoz bilan ishlamoqchi bo'lsangiz, aranjirovkalar qilmoqchi bo'lsangiz, yetib ortadi. Ishoning menga, yetadi. Ofis ishlari uchun endi odatda Air qo'llashadi, ammo Air cooler bo'lmaganligi uchun ko'pchilik cho'chiydi bu narsadan. Ertaga qizib ketishi mumkin, kuyib qolishi mumkin, unaqa bo'lmaydi. O'tdan bittaydir uni olib tashlashgan atidan, shuning uchun ham u qizimaydi Air bo'lgan taqdirda ham, cooler bo'lmagan taqdirda ham. SMM shikliga ham mana shu modelni tavsiya qilaman, chunki bu yerda ularni ko'zini quvnatadigan tajribari bor. Bundan tashqari endi Airga nisbatan kuchliroq va buni cooleri bor. Ya'ni qiziganda samaradorligini tushirib yubormaydi demoqchiman. Lekin Air ham o'zining o'rni bor, juda ham ingichka va chiroyli MacBook. Buni ham esimizdan chiqarmaymiz. Qizlarga cho'tki variant. M2 kimga kerak? M2 bu M1 qilayotgan ishni ozgina tezroq qilish kerak bo'lgan joyiga qo'llasangiz bo'ladi. Misol uchun montajyorsa sizga render tezroq kerak. Yoki bo'lmasa After Effects bilan ishlash. Misol uchun bu yerda After Effects bilan ishlash biroz qiyin. Bu yerda bo'lsa ishlayverasiz. Faqatgina M2 xarid qilayotganda uni kamida 512 talik xotirasini olishingizni tavsiya qilaman. O'sha boyiga aytgan SSD'lar masalasi. Nu nimagadir mana shunaqa qilishdi? Men ham tushunmadim, to'g'risini aytsam, nimagadir Apple shuna qilib kuldi hammamiz ham ustimizda. Короче, M2 o'tganimizda ham operativkani естественно yuqorisini mo'ljallaymiz, i SSD ni ham 512 dan kamini olmaymiz. Bo'l, mana shu narsani eslab qolamiz. M3 u kimga kerak? Birinchidan, M3 chiplari ray tracing qo'llab-quvvatlayapti. Bu nima? Bu haqda agar bilgilik esa kommentariyada yozib qoldiringlar, to'liq aytib beraman. Mayli, aytib bera qolaman. Bu o'yinlarda kerak bo'lgan funksiya, ya'ni nur yestesilni qaytadigan. Короче, o'yinlar grafikasini bugungi kundagi zamonaviy namoyondasi aynan ray tracing bilan birgalikda. Oldin MacBooklarda ray tracingga R harfi ham bo'lmasa, aynan M3 dan boshlab mana shu narsa qo'shildi. Oo, ana endi MacBooklarda o'yin o'ynasa bo'lar ekan-da, ha? Da, bo'ladi, faqat bunisida emas. Chunki bu o'sha mana shu M3 chip oilasini eng pastki kategoriyasi, esimizdan chiqarmaymiz. Hozirchalik eng yuqorisi bor-u, M3 Max. Ana shunda o'yinlar o'ynasangiz bo'ladi. Unda bo'lsa ham port qilingan o'yinlar. Misol uchun tam Death Stranding port qilindi, Resident Evil port qilindi, yana bitta-ikkita o'yinlar. Ko'rasizmi, hamma o'yinlar emas. Ito hamma konfiguratsiyasida emas, faqatgina yuqorisida. Tez kunlarda kutib qolamiz, hammasi yaxshi bo'lib qoladi. Apple o'yinlar bozoriga kirib ketdi. Prigi
Ve yukarıda etkenimdik, yukarı samaradarlıkta halegen insanlar elbette M3 osa bo'ladi, ama M3 o'zi M2 Pro'dan slab iroligini ham esimizden chiqarmaymiz. Kistati Ray Tracing iPhone 15 Pro Max'ga ham qo'shilgan A17 Pro chipli. Etkenci şu oyunla ham port qilingan iPhone'da. Prosta iPhone'da hozir etken oyunlarımı prosta oynasayız bo'ladi. Kodda ekranga ulab qo'ysiz PlayStation ham kerak emas. Prikin! Hop, bilaman, yana bitta savolingiz bor. Eng asosiy savolingiz. Okey, shuncha gapirdingiz, unsini bunga dediz, unsini bunga dediz, unaqa dediz, bunaqa dediz. O'zingiz qanaqasidan tutasiz demoqchisiz, to'g'rimi? Men uchun eng zo'r MacBook hozirchalik bugungi kunda M1 Pro chipi bilan jihozlangan MacBook Pro 14 duymli, 1 terabayt xotira. Operativka 16 GB. O'zini narxi va sifatiga chotki variant mana mana shu bo'ladi, o'rtoqlar. Daj mana hozir o'zida ham ishlayapti, ko'rasizlar, robotyaga. Так что dedi bir 2000 dollarga yetar yetmez topasız, ama 3000 dollarga yakın hizmet verir. Şu. O'rtoqlar, o'ylaymanki, mana shu videomiz sizga ozgina bo'lsa ham M chiplari haqida tushunchaga ega bo'lishga yordam berdi. Sizlar bilan har galgidek Javlon Asatullayev bo'ldi va har galgidek kelajakda ko'rishguncha. MacBro mujozlar uchun.